Ismatsizmi? Ha, man. Yomon yo'lak yurgan bachalar tarbiyali ekanlar. Ha, to'g'ri. Shunga men ham bacham olib kelgandim, tarbiyalab berasin deb. Yo, man hozir unaqa ishlar qilmayapman, uzr, man. Mana 10 ming. Bacham tarbiyalaganingizdan keyin yana 10 ming bor. Hamsoya, tez o'ya uchun. Hamsa Zokir emas-ku bu, kim bu? Dadasi tashlab ketdi. Yangi proyekt. Nima qilish kerak? Tarbiyalash kerak. Ya men birov bachasini ura olmayman, u sizni bachangizni uraydi, men urmayman men buni. Nima yetishmayapti senga? Odamlarni menga qilayotgan muomalasi juda ham yomon. Men Yevropiska yashamoqchiman. Hamsa ikki ko'zim o'ttasimi urib. Hamsa o'zgarmaydi-ku bu shuncha ursak ham. Bilmayman onasini emsan, Zokir g'ira urgandik. Sen u beqiliq qiliqlaring bor-ku, shuni urib to'g'rilagandik. Shu qiyiringga urgandik. Ha, men ham tepandim, qiyiringga deb o'tdim. Siz ana berma urantingiz, siz aylanib ana berma tepantingiz. Shunda yaxshi bilaman. Qotiring, qotiring hamsa yana shu joyda. Ana, ana. Ha, ana beriga urgan ekaningiz, ana beri, Ha, ana beri, bo'ldi, ana bo'ldi. beriga urish kerak. Hamsoya, endi men tutaman, siz uring. Qanday hamsa? Bacham tayyor? Ha, tayyor, tayyor. Assalomu alaykum, adda ishlar bo'lyaptimi? Batar bo'lganki bu. Olib kelgan sariq sochingizdan yaxshi-ku. O'zi biza programmani ozgina o'tkazib yuboribmiz. Windows 11 urmoqchi edik, 13 bo'lib qolgan. Ha, qorong'ida urdim-da. Ha, qorong'ida urdi. Kelasi oy qilsa, kelsangiz, sibroz qilib to'g'rilab beramiz. Vastanavisa qilib beramiz. Tamom.